Assalomu alaykum, hurmatli elatdoshlar, hammang yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Instagram obunachilarimiz yaxshimisizlar? T28 traktorimiz sotiladi. Holati a'lo holatda, balonlari yangi. Uchala balon ham yap yangi. Hali asfalt ko'rmagan. Ichki holatlari zo'r. Заводской holatda turibdi. Ko'p 28 dan bilasizlar, nima iftodasini chiqarib tashlaydilar. Yo'q, bu hamma yeri soz holatda. Motor moy yemaydi, korobkalari ziver. Ishga tayyor traktorimiz, do'stlar. Kimga kerak bo'lsa, pastda egasini nomerlarini qo'yaman, bemalol telefonlashib kelib ko'rib netaverasizlar. Xarid etaverasizlar. Bu traktorimiz o'zlarimizni Takir elatında. Katta Kuch mahallasida. Bog'i bekoni traktori priseplar bilan qo'shib sotiladi ekan. Prisep ham bor, 4 balon нормальный, setkalari bilan hammani ziver turibdi. Traktorimizning narxi 35 million, ustida kelishib beradilar. Prisepi bilan birga, do'stlar. Hammangizga e'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.